Kechirasiz, soatingiz nechi bo'ldi? 2:30. Menga qarang. Siz shaharda do'konlari bor biznesmen Obidjon aka emasmisiz? Ha, shunaqa. Xohlasangiz, nomerimni beraman. Bo'sh vaqtlaringizda ko'rishib turamiz. Ha, yo'q e. Конечно, yana rosa pazandaman. Xohlasangiz, uyda mehmon qilishim ham mumkin. Shunaqa deng. Endi mabodo bankrot bo'lib, qarzga botib qolsam, shunda ham ko'rishaverasizmi? Bu nima deganingiz? Endi yana mabodo og'ir kasal bo'lib, 6 oy to'shakka mixlanib qolsam, uch mahal ovqatimu, kir-chirim, bola chaqa, ota onamni ham xizmatini qilaverasizmi? Tushunmadim. Endi yo'qchilik bo'lib, oylab qaynagan suv bilan qotgan nonni yeyishga to'g'ri kelsa, unda ham men bilan birgama-birga sabr qilaverasizmi? Yo'q, конечно. A meni xotinim shunga o'xshagan yuzlab qiyinchiliklarda men bilan yonma-yon bo'lgan. Kim biladi, balkim xotinim yonimda bo'lmaganda bu kunlarga yetib kelmasdim. Endi aytingchi, ana shu xotinimga xiyonat qilishim uchun bir dona bo'lsa ham ustun tarafingiz bormi? Tavba qildim. Jinniroqmisiz? Nima bo'ldi, dadasi, tinchlikmi? Ha, bitta go'ng pashsha gulga qo'nmoqchi bo'ldi. Joyini ko'rsatib qo'ydim. Bu senga. Rahmat. Ketdikmi? Ketdik. Ko'rolmaslar ko'rib qo'ysin.